Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, akalar, opalar, ukalar, butun eldoshlarimiz. Hammangizga omonlik, sog'lik tilaymiz. Man oldin ham faoliyatimiz to'g'risida chiqishimda barcha narsani asoslantiruvchi hujjatlarni ko'rsatib o'tganman. Bunga to'xtalib o'tishni hojat ham yo'q deb hisoblayman. Biz jamoamiz bilan hamma biladigan "Karvon o'tar" maqoliga amal qilgan holda faoliyatimizni davom ettirmoqchi edik. Ammo lekin qonun doirasi jamoasi, xususan Furqat Ro'zmetov tomonidan bizni Chista Lyuks Jakushu jamoasini nisbatan yangidan rasmiy ogohlantirishimizdan so'ng bugun 14:30lar chamasida qaytadan розыгрыш chilarda litsenziya ham, ruxsatnoma ham yo'q salohasi ostida internetda, ijtimoiy tarmoqlarda, YouTube'da bizga nisbatan tuhmat qilgan video murojaati taqdim qilingan. Endilikda biz ushbu tuhmat va izohlarda shaxsan mani va jamoamizni adresiga qilingan haqoratlar yuzasidan huquqni muhofaza qilish organlariga jamoamiz yuristlari va advokatlari tomonidan shikoyat arizasi kiritishni ma'lum qilamiz, azizlar. Holatlarni barchasiga huquqni muhofaza qiluvchi organlar o'zlarini tegishli xulosalarini berishlarini ma'lum qilamiz. Ma'lumot o'rnida, ilgari ham bizni faoliyatimiz Xorazm viloyat ichki ishlar boshqarmasi tergov boshqarmasi tomonidan o'rganilib, hech qanday jinoyat alomatlari aniqlanmaganidan so'ng jinoyat ishini qo'zg'atish rad qilish qarori chiqarilgan. Bizni faoliyatimiz qimor yoki tavakkalchilikka asoslangan faoliyat emas deb topilgan. Bu hujjatlarni ham tegishli tartibda arizaga ilova qilamiz. Hurmatli bizni kuzatib borayotgan yurtdoshlar, oddiy qilib aytganda, GIF konkursi bilan qimorni farqina bormagan odam kattaroq hajmdagi rag'batlantiruvchi aksiya bilan qimorni farqina boradi deb o'ylamayman. Biz rahbariyatimiz tomonidan rag'batlantiruvchi aksiyani savdo faoliyatimiz o'z iziga tushib ketgani va mahsulotimizni chet mamlakatlarga eksport shartnomasi qilganimiz sababli vaqtincha to'xtatib turmoqchi edik. Endilikda rag'batlantiruvchi aksiyamizni cheklanmagan muddatga uzaytirishni qaror qildik. Aziz yurtdoshlar, bizni kuzatishda davom eting. Voqealar rivojini keyingi chiqishlarimizda kuzatib boring. Xudo xohlasa, azizlar, hammasi o'rnina tushadi, tuhmat qilganlar o'z jazosini oladi. Sog' bo'linglar.